O'z avtosanoat va Xitoyning BYD kompaniyasi tomonidan Jizzaxda tashkil etilgan elektromobil va gibrid avtomobillarni yig'ish zavodi faoliyatining ilk kunlaridanoq BYD import cheklovlarini joriy etishni so'rab O'zbekiston hukumatiga murojaat qildi. Ma'lum bo'lishicha, investor O'zbekistonga olib kirilayotgan BYD modellari mahalliy iqlim va yo'l sharoitlariga moslashtirilmagan, rasmiy kafolatga ega emas degan vajlarni ko'rsatgan holda hukumatdan bu brend ostidagi avtomobillar importini cheklashni so'ragan. Shu murojaatga asosan O'z avtosanoat va bir nechta vazirlik 1-iyulgacha BYD importini tartibga solish bo'yicha takliflar ishlab chiqadigan bo'ldi. Takliflarni tayyorlashda raqobat to'g'risidagi qonunchilik va Jahon savdo tashkiloti prinsiplaridan kelib chiqilishi aytilyapti. Bu xabar jamoatchilik orasida qizg'in muhokamalarga sabab bo'ldi. Kun.uz iqtisodchi Otabek Bakirov, Nissan kompaniyasi katta moliyaviy menejeri Ashrafbek Olimov va jamoatchilik faoli Umid Gafurovdan ushbu yangilikka munosabatini so'radi. Qaror menga yangilik bo'lgani yo'q, kutilayotgan qaror edi. Chunki eslasangiz, yilni boshida shunaqa loyiha idoralararo portalda muhokama qo'yilganligi to'g'risida turli bir sizdirgilar chiqqan edi va hattoki tarmoqda nusxalari ham paydo bo'lgan edi. Bu bo'yicha qilinayotgan xatti-harakatlar yoki rejalar bo'yicha shuning uchun kutilmagan qaror bo'lgan yo'q edi va men o'zi 2 yil avval BYD bilan qo'shma korxona tashkil etilgan paytda o'z avtosanoat ulushi 60%, BYD ni Yevropa guruhi ulushi 40% miqdorida kompaniya tashkil etilganda aytgandimki, hammasi bir vaqtlar UzDeAuto kompaniyasi tashkil etilgan paytdagi jarayonlarni eslatyapti va hammasi bugun UzAvtosanoat qanday monopol muhitni yaratgan bo'lsa, elektromobillar sohasida ham xuddi shunaqa monopol muhit yaratilish bilan tugallanadi degan bir xavotir bilan 2 yil avval yozgandim. Shuni takrori, shuni bir amaldagi realligi bo'ldi. Birinchi men aytadigan narsa shuki, ko'pchilik ayrim foydalanuvchilar yozyaptiki, GM'dan farqi yo'q ekanda BYD ham, ular ham o'zimizga o'xshagan ekanda, kelishib olsa bo'lar ekanda degan fikr bildiryapti. Men bu fikrga qo'shilmayman. Mana shu iltimosnomaga, ya'ni murojaatga umuman BYD ning aloqasi yo'q. Bilsangiz, mana shu BYD bilan qo'shma korxonada UzAvtosanoat asosiy aksiyador. 60% ulushi UzAvtosanoatga tegishli. BYD ning ulushi 40% xolos va umuman BYD ni global ma'nodagi sotuvlarida va bozorlarida O'zbekiston ulushi haddan tashqari kichkina. Ya'ni ular uchun qandaydir bir import uchun umumiy talablar, yo'llar, iqlim amalga oshmayotgani, qanaqadir talablarni umuman qizig'i yo'q. Shuning uchun bu to'qima vaj deb hisoblayman birinchidan, ko'rsatilgan vajni. O'zi umuman olganda bilsangiz, o'zi avtosanoat qachon iste'molchilarni bir xohishlarini yoki istaklarini asos qilgandiki, bu safar shu iste'molchilarni o'ylab shunday bir yo'l tutyapti degan savolni har bir iste'molchi o'ziga berish kerak. Yana bir narsa aytishim kerak, ikkinchi to'xtaladigan narsa O'zbekiston tashkil etilgan korxona, qo'shma korxona ikkita modeldagi elektromobil va gibrid avtomobillar ishlab chiqaradi. Bu Song, BYD Song Plus va Chaser rusumli avtomobillar ishlab chiqaradi. Agar e'tibor bersangiz, bu avtomobillarda narxi 25 ming dollar plus segmentida. Hozir O'zbekistonga juda katta miqdorda olib kirilayotgan elektromobillarning asosiy oqimi bu 25 ming dollargacha bo'lgan oqim. Ya'ni mustaqil importchilar, jismoniy shaxslar, xo'jalik subyektlarining o'zlari import qilayotgan oqim bu 25 ming dollargacha bo'lgan avtomobillar hisoblanadi. Ya'ni hozirgi importchilar, unda chuqurroq o'ylab qarasangiz, mustaqil importchilar unga bosim qo'shma korxonaga, ya'ni ishlab chiqarishni boshlash kerak bo'lgan qo'shma korxonaga bosim yaratmaydi aslida. Kimga bosim yaratadi? Kimga ziyon yaratadi? Bu o'sha avtomobil importi, bu E2, misol uchun e'tibor bersangiz, arzon modellar yoki Dolphin yoki Sigul modellari bu 9-15 ming dollar atrofida byudjetga ega bo'lgan avtomobillarda bu modellarni O'zbekistonga kirib kelishi, mustaqil importchilar vositasi kirib kelishi UzAvtosanoatni boshqa segmentiga ziyon keltirishni boshladi. Xususan olib qaraganda mana Onyx'ni umuman sotuvi to'xtab qolganini va sotilmayotgan hattoki diskont bilan ham sotilmayotganini o'z bekorga guvoh bo'layotganingiz yo'qsiz. Odamlar ahmoq emas, iste'molchilar ahmoq emas. Men o'ylaymanki, eng asosiy signal bularga mana shu 10-15 ming dollar hattoki 20 ming dollargacha bo'lgan segmentdagi avtomobillarni importi bularni qo'rquvga solishni boshlagan. Bozorni yo'qotyapti va o'zi umuman O'zbekistonda avtomobil sanoatini 2017 yildan keyingi dinamikasini ko'radigan bo'lsangiz,
asosiy monopolist yangi avtomobillarni import qilishda ham, otvertkali yig'ish jarayonida ham asosan qimmat segmentdagi 20-25 ming dollardan qimmat segmentdagi avtomobillar sektoriga o'zini va hattoki o'sha unga taalluqli bo'lmagan ishlab chiqaruvchilarni ham e'tiborini shunga qaratganda shu paytgacha agar e'tibor bersangiz, o'sha birorta model 10 ming dollardan 15 ming dollargacha bo'lgan birorta yangi model taqdim etilgan yo'q. Birorta yangi model taqdim etilgan yo'q va import qilinayotgan avtomobillarda ham bular bilsiz, nafaqat ishlab chiqarish bilan, bu chaquvchilik bilan ham, oldi-sotdi bilan ham shug'ullanadi. Import bilan shug'ullanganda ham shu segmentdagi avtomobillarni import qilishmaydi. E'tibor bersangiz, biz uchun uzoqda sanoat bilsiz, Equinox import qiladi. 19 ming, 20 ming dollardan Equinox olib kelib, 30 ming dollardan qimmatga sotadi. Ya'ni chaquvchilik bilan shug'ullanadi. Yoki yana bir kompaniya, aytaylik Kia'ni 20 ming dollardan 22 ming dollardan qimmat bo'lgan modellarni olib kelib sotadi. Siz nima o'ylamaysizmi, nima Chevrolet'ni yoki Kia'ni 10-15 ming dollarlik segmentdagi narxdagi avtomobillar yo'qmi olib kelib sotgani? Bor, lekin bular hech qachon olib kelib sotishmaydi. Elektromobillari bilan ham xuddi shunaqa. Mana o'sha 2022 yil avgustda shu qo'shma korxona tashkil etilganda e'lon qilingan. Biz Chaser va o'sha BYD Song'ni ishlab chiqaramiz deyildi. Yaqinda bir ochilish marosimi ham hatto o'tkazildi. Siz o'ylamaysizmi, O'zbekistonda eng katta talabni shu 10-15 ming dollarlik segmentdagi avtomobillarga bo'lgan talab yaratadi. Nima uchun ular shu segmentdagi avtomobillarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymadi yoki importini yo'lga qo'ymadi? Chunki ular o'zlariga o'zlari raqobat paydo bo'lishini umuman istashmaydi. Men o'sha bekorga aytmayman. Oligarxiyani, biz O'zbekistonda oxirgi 7 yil ichida talayotgan oligarxiyani, monopolistlarimizni, chinoylarimiz faqat bitta narsa birlashtirib turadi. Bu raqobatdan qo'rquv. O'lgidek qo'rqadi raqobatdan bular. Har qanday tanlov mavjudligi ularni aslida kim ekanligini ko'rsatib qo'yadi. Endi o'sha BYD, ya'ni o'sha ishlab chiqaruvchini hukumatdan tartibga solishni so'rashiga faqat tajribaga asosan bir nechta taxminlar qilish mumkin. Bu yerda 3ta taxmin oldinga surgan bo'lardim. Birinchisi bu ehtimolligi pastroq, lekin shu BYD'ni hozirgacha O'zbekistonga jo'natilgan, ya'ni eksport qilingan avtomobillarda qanaqadir texnik nosozliklar, ya'ni o'sha flow texnik nosozliklar yoki qonunchilik iqlim va ko'cha o'sha yo'l qonunchilik tartiblariga rioya qilinmasligi kuzatilgan bo'lishligi mumkin. Ya'ni o'sha nosozliklar aniqlanib, shu jihatdan endi bu yerga qanaqa tartibga solish so'ralgan bo'lishligi mumkin. Bu ehtimolligi juda ham kam. Ikkinchisi, mana BYD eksport qilayotganda mana bitta narsani o'tgan intervyuda ham sizga bir aytib o'tgandim. Masalan, Xitoyda ishlab chiqarayotganda Xitoy uchun ishlab chiqaradi. Ya'ni Xitoy bozoriga sotayotganda Xitoy narxida sotadi. Xitoyda EV o'sha elektromobillar narxi keskin tushib ketgan hozirgi kunda. Ya'ni o'sha raqobat kattaligidan ishlab chiqaruvchilar ko'pligini ishonasizmi? 70 dan ortiq katta ishlab chiqaruvchilar mavjud Xitoyda. Shular uchun qarang, bir oddiyroq auditoriyaga tushunarli tilda aytadigan bo'lsak, bitta qishloqda hamma kartoshka yetishtiradi, o'zini qishloqda o'sha kartoshkani arzon sotadi, lekin tashqariga sotganda qimmatroq sotadi. Masalan, o'zini qishloqda 50 so'm, tashqarida bemalol 100 so'mga sotish mumkin. Nima qilyapti? Boshqalar kelib buni qishlog'idan, xuddi qishlog'ining narxida olib, boshqa qishloqqa olib borib 100 so'mga sotayotganda, bu yerda o'zimizni xalq tilida aytganda BYD'ni nonini yarimta qilib qo'yayotgan, BYD'ga hech qanaqa to'lov to'lamaydigan korchalonlar deydimi, ucharlar, shunaqa tadbirkorlar deylik, shunaqa tadbirkorlar yoki shunaqa kompaniyalarni tiyib qo'yish va asosiy rulni o'z qo'liga olish maqsadida qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni moddiy manfaatdorligini oshirish O'zbekistonda sotilayotgan avtomobillar. Uchinchi taxminim, men shunga ko'proq o'zim ham balki ishonayotgandirman. Bu asosiysi, men o'tgan intervyuda aytgandim, esingizda bormi? Amerikada yaqinda IRA, ya'ni Inflation Reduction Act degan qonunchilik ishga tushdi. Agar bu qonunchilik hozir bir nechta bosqichdan o'tyapti, bir nechta o'sha qo'mitalar ko'rib o'z fikrini bildirish kerak. Agar bu haqiqatan ham amalga oshiriladigan bo'lsa, Xitoy bilan keskin proteksionizmga asoslangan qo'shtirnoqchidagi raqobat boshlanadi. Xitoy kompaniyalari ochiqchasiga Amerika band qo'yapti. Ya'ni Xitoy bilan agar ishlab chiqargan batareyalar Xitoy, masalan, ulushi, Xitoy kompaniyasining ulushi
ma'lum foizlarda masalan 50 foizdan ko'p bo'ladi, 25 foizdan hatto ko'p bo'ladigan bo'lsa bo'ldi, Amerikada sota olmaysan. Bilasiz, Amerika dünyanın en katta bozorlardan biri hisoblanadi. Bu birorta ham OEM, ya'ni o'sha avto sanoatdagilarga to'g'ri kelmaydi. Endi qarang, ana shu narsa BYD'ni juda ham qattiq xavotirga solayotgan bo'lishligi mumkin. Chunki agar Amerika shunaqa bir qattiq choralar ko'rsa, bu mantiqan Yevropa Amerikaga ergashadi, buni bilasan. Buni ketidan shu uchun ham BYD yaqinda, masalan, shu yangiliklarda ham chiqdi, bu o'sha mashhur o'sha g'arb mediasida yoritildi. Asosiy e'tiborni rivojlanayotgan davlatlarga qaratayotgani bekorga emas, bejizga emas. Hozirgi kunda BYD'ni Tailand va Indoneziyada uje qurilyapti, Tailand va Braziliyada zavodlar qurilmoqda. O'zbekistonda, Vengriyada va Indoneziyada qurilish uje start berilgan, hukumatlar bilan MOU, ya'ni o'sha shartnomalar imzolangan. Shu jihatdan kelib chiqadigan bo'lsak, BYD uzoq strategiyasi. Demakki, meni kelajagim, bizni kelajagimiz Indoneziya, Braziliya, O'zbekiston, O'rta Osiyo davlatlariga qaratiladigan bo'lsa, unda bu yerda qolipni, ya'ni o'sha beshikni yaxshilab o'zimiz uchun yasab olishimiz kerak degan strategik qadam bo'lishi mumkin. BYD son plus oldim. O'sha payt juda tarqalgandi, O'zbekistonda juda ommalashib ketgandi. 40 minglardan oshgandi narxlari. Va men sal kutdim narxlar tushishini, lekin baribir mashina juda menga yoqdi, juda chiroyli. Xullas, o'sha payt hali rasmiy dilerlar boshlanmagandi sotuvlari, lekin yangiliklari chiqqandi. Ya'ni rasmiy ochiladi, yig'ilish, ya'ni mashina yig'ilishi mumkin O'zbekistonda va hokazo hokazo yangiliklar. Bunga e'tibor qaratmasdan men shu Xitoydan buyurtma berdim. To'g'ri, sal kutdim, chunki chegarada muammolar bo'lgan ekan. 2 oycha kutdim, lekin mashinani qabul qildim. Hech qanaqa muammosiz minib yurdim mashinani 1 yilcha. Uni ham tanishimga sotdim va u tanishim haligacha minib yuribdi. Bemalol o'z xizmatini qiladigan mashina, kamchilik sezganim yo'q. Agar servisga muhtojligini keladigan bo'lsak, servis xizmatini kerakligini sezmadim. Ya'ni to'g'ri, mashina bo'lgandan keyin har qanday holat bo'lishi mumkin, buzilishi mumkin, nimadir ishdan chiqishi mumkin. To'g'ri, servis bo'lgani yaxshi, lekin O'zbekistondagi ustalar hammasini allaqachon o'rganib bo'lishgan. Men shu so'ng minib yurgan paytimda ham hammasini tushunishardi. Moy almashtirishdan boshlab, ya'ni shu reduktordagi moyni aytayapman, motor moyi yo'q elektromobilda, reduktor moyini almashtirdim va o'sha ustalarni o'zi hozir rasmiy dilerlarda usta bo'lib ishlashyapti. Va agar istasangiz, borasiz shu rasmiy dilerlarning servis markazlariga borasiz va mashinangizni pul evaziga albatta sizga tuzatib yoki nimadir qilib berishadi. Lekin shu paytgacha iqlim jihatdan, mana yoz o'tdi, kuz o'tdi, qish o'tdi, man Xitoydan xarid qilgan mashinalarim hech qanaqa muammosiz xizmatini qildi. To'g'ri, qishda kamroq yuradi, lekin bu rasmiylarda ham xuddi shu holat, Xitoydan olib kelinganlarda ham xuddi shu holat. Ya'ni Xitoyda O'zbekiston uchun alohida elektromobillar ishlab chiqarilmaydi. BYD-mi? Shu BYD hamma joyda bir xil ishlab chiqariladi. Faqatgina rasmiylarida shu rus tili, o'zbek tili bu dasturiy ta'minot sifatida o'rnatilishi mumkin. Va shu katta farqi shu, to'g'ri, endi rasmiy bo'lgani uchun yana qanaqadir jihatlari bor, ya'ni kafolat beriladi va hokazo hokazo kafolatlar, xizmatlar berilishi mumkin, lekin shunga yarasha narx ham ancha oshgan. Men mana hozir BYD Han minib yuribman. BYD Han O'zbekistonda rasmiy sotiladi, lekin men xarid qilayotgan paytimda e'tibor qaratsam, agar buyurtma bersam, taxminan bir adashmasam bir 10 mingga yaqin pul tejashim mumkin ekan. Endi men o'yladim, 10 ming dollar
bu katta pul yani 10 ming dollarga mashina olsa bo'ladi yani qo'shimcha ravishda mashina olsa bo'ladi. Xullas rasmiy dilerlardan xarid qilganim yo'q. Shu Xitoydan olib kelingan mashinani oldim. Va mana hozirgacha minib yuribman. Demak 2021 yildan 2024 yilgacha mana 3 yildan beri BYD minib yuribman desam bo'ladi va hech qanaqa muammo sezganim yo'q. Yani iqlim jihatdan, servis jihatdan, bugungi yangiliklardan manimcha ko'pchilikning hafsalasi pir bo'ldi. Nima uchun? Chunki BYD kompaniyasi endi bilmadim qanchalik BYD kompaniyasining bu tashabbusi, manimcha o'sha o'zimizning qorako'z amaldorlarning tashabbusi, chunki BYD ning Xitoydan olib kelingan mashinalari ancha arzonlashdi. Va rasmiy mashinalarga nisbatan ancha arzon bo'lgani uchun insonlar, xaridorlar albatta arzonrog'ini tanlaydi. To'g'ri, haligacha rasmiydan olishni afzal ko'radiganlar bor va men ularni tushunaman. Hattoki o'zim ham ba'zida rasmiydan olsammikan deb o'ylab qolaman. Shu onlayn boshqaruvi mavjud emas. Xitoydan olingan mashinalarda onlayn boshqaruv mavjud emas. Ya'ni telefon orqali boshqarish imkoniyati yo'q. Rasmiylarda bu imkoniyat bor. Lekin shu imkoniyat uchun 10 ming dollar to'laymikan, yo'qmikan deb o'tirganimda, yo'q, to'lamayman, nima qilaman, 10 ming dollarni tejab qolaman deb to'lamadim. Manimcha ko'pchilik haydovchilar endi ularda tanlov bo'lgani yaxshi. Ya'ni ular ham balki rasmiyni tanlashadi. Lekin mana shu tanlovni chegaralab qo'yish bu yana shu monopoliyaga qaytish. Ya'ni bu umuman olganda elektromobillar bozorini xususiy tadbirkorlar rivojlantirdi. Ya'ni hali O'zbekistonda elektromobillar ishlab chiqarilishi yoki shu haqida rejalar hali yo'q edi. Xususiy tadbirkorlar olib kela boshladi va mana bugungi kunda BYD, to'g'ri, endi BYD'dan oldin boshqalarni olib kelishdi. Endi BYD'ni olib kelgandan keyin UzAvtomotors, ya'ni O'zbek sanoat UzAvtosanoat deylik, kompaniyasi qarabdi O'zbekistonda shu ommalashyapti va bozorni olib qo'yapti. Menimcha shunga aynan BYD'ni tanlagan, chunki BYD tarqalib bo'lgandi O'zbekistonda. Ancha keng miqdorda tarqalgandi. Va mana endi yaratilgan bozorga kirib olgan O'zbek sanoat, endi shu bozorni cheklamoqchi. Ya'ni faqat shu rasmiy dilerlar bo'lishi kerak, faqat shu O'zbekistondagi iqlimga mos bo'lishi kerak degan gaplar bilan bizni chalg'itishyapti. Lekin O'zbekiston iqlimiga alohida moslashtirilgan elektromobillar ishlab chiqarilmaydi Xitoyda yoki Rossiya iqlimiga moslashtirilgan ishlab chiqarilmaydi. Shu zavodda ishlab chiqarilgan mashinalar hamma joyga yetkaziladi. U tekshirilmagan, sifatsiz, unaqa bunaqa degan gaplar, bu hammasi bo'hton. Bu hammasi bahona. BYD kompaniyasini elektromobillari mana sotib olinadi kompaniyadan va O'zbekistonga jo'natiladi. Hech qanaqa bu yerda qanaqadir notanish bo'lgan firmalar yoki sifatsiz bo'lgan elektromobillar kirib kelmadi. Shu paytgacha minglab elektromobillar kirib kelgan bo'lsa, hammasi maza qilib minib yuribdi. O'zbekiston iqlimida o'zini yomon his qilmayapti. O'zi Xitoyning iqlimi ham juda bir sovuq iqlim emas. Hozir ham ularda jazirama desa ham bo'ladi qish. Lekin hali yoz kelsin, bizdan o'tsa o'tadi, lekin kammas issiqligi. Va bu jihatdan bizning iqlimimizga mos emas degan gaplar, bu hammasi bahona, hamma shu bozorni monopollashtirishdan boshqasi emas deb o'ylayman.